Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan bolalar patolog qidirishyapti. Shu izaspan to'g'risida sizlar bilan qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Ko'pchilik xato qiladi bu izaspandan. Biz ham bundan boshimizni o'tkazganmiz. Shuni boshqalarga ham shu adashmasin degan maqsadda hozir shu izaspanni patologda obzor qilaman. Videoga podpiska tugmasini bosib qo'yinglar, like, agar obuna bo'lmagan bo'lsanglar, yaxshi, manfaatli videolar chiqarishga harakat qilaman shu qurilishga oid. Xo'p, uyimiz xuddi shunaqa termiz uylar bo'lyapti. Telefon nomi, Telegram kanalimi, Telegram nomerlarini qo'yib qo'yaman. Chiqib, telefon qilib zakaz qilishlari mumkin. Xuddi shunaqa kompaktniy kottej formada uy zakaz qilishlari mumkin. Xo'p, izaspanga keladigan bo'lsak, mana bu joyda izaspan A ko'rsatilgan, lekin bu izaspan B. Izaspan B ni patologini pastki qismiga ishlatiladi. Uydagi parlar, havolar, namlar tepaga chiqmasligi uchun izaspan B qotiriladi. Izaspanni xuddi shunaqangi bir tarafi salafanli bo'ladi, bir tarafi qo'tir-qo'tir bo'ladi. Qaysidir miqdorda pastdan chiqqan parlarni tepaga qo'yib yuboradi va tepadan izaspan A qotiriladi. Bu salafani bo'lmaydi. Uchib qurib ketishini yordam beradi. Agar buni izaspan A bilan B ni o'rnini almashtirib qo'ysanglar, misol uchun deylik, pastdan chiqayotgan parga A ni qotirib qo'ysanglar, bunaqa plyonchasi yo'qni. Pastdan chiqqan namlikda utuplitel o'tadi. Utuplitel to'sinlarning orasiga kiradida va izaspan B bunaqa namni chiqarib yuborishi o'ta kam miqdorda. Shuning uchun utuplitellarimiz nam qilib, to'sinlarimiz chirishga olib keladi. Ana shuning uchun shu izaspanda adashish kerak emas. Birinchisiga izaspan B qotiriladi. Bu o'sha uydagi nam, vlagalarni ushlab turadi. Utuplitel to'singa chiqarmaydi. Tepasidagi izaspan A naborot havo, nafas oluvchanligi yuqori bo'ladi. To'sin minimata utuplitelga yig'ilgan namlarni tepaga chiqarib yuboradi va tepada shu isparina bo'lishiga yordam beradi. Mana shuning uchun hozir qaranglar. Mana bu joyga izaspan A emblemasini qo'yib qo'yishgan. 80 kvadratlik. Lekin bu izaspan B, qaranglar, bir tarafida salafani bor. Buni Rossiyada ishlaganlar juda yaxshi biladi. Bir tarafi qo'tir-qo'tir bo'ladi. Bu izaspan B. Buni ishlab chiqarayotganlarga ham iltimos qilardim. B ga B emblemani qo'ysanglar juda yaxshi bo'ladi. A ga A. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu hozir plyonchasi borini mana shu uyning ichiga qotiryapti bolalar. Mana shu salafani bori utuplitelga bo'ladi. Mana bu joy qo'tir-qo'tiri pastga bo'ladi. Xuddi shunaqa qilib rega to'qib, cho'rnovoy yog'och qopqondan keyin tepasiga shu steklovata yoki mineralniy vata bossanglar bo'ladi. Undan keyin izaspan A ni qotirsanglar juda ham yaxshi bo'ladi. Bu uylarimiz o'rtasiga bazalt ishlatganmiz. Ishlarimiz ham yaxshi. Uylarimiz kompaktniy. Bu uyimizga o'sha loy bosilmaydi. Mana shu 5 sm dan 15 sm mineralniy vata yoki steklovata bosamiz. Uyda aylanasiga utuplit bo'lgan bazaltda mana bu tarafdagi yonidagi uyimizga penoplast ishlatganmiz. Talablarga binoan buni bazalt qildik. 80 plotnisda g'ishtni orasiga qo'yib ketganmiz. Venzazorlari bilan o'sha Rossiyada qanday qurgan bo'lsak, bu yozi salqin, qishda issiq bo'ladi. Hozirgi O'zbekiston bizni O'rta Osiyoda uyni isitish muammo emas, uyni issiqligini ushlab qolish muammo. Ko'proq shunga fokus qaratganman. Birinchi o'rinda men issiq sovuqni ushlashiga ahamiyat berganman. Ikkinchisida udobstvoga, uchinchi o'rinda chiroyga ahamiyat berganman. Hozirgi bizning sharoitda juda ko'pchiliklar chiroyga ahamiyat beradi. Travertin, tunikafon, mana so'killarga filtr qilishadi. Men birinchi o'rinda o'sha issiq sovuqqa qaratganman. Ikkinchi navbatda udobstvoga kirganda vanna oshxonalari hammasi ichida, uchinchi o'rinda chiroyga. Bizda hozir birinchi o'rinda chiroyni qo'yadi, ikkinchi o'ringa udobstvoni, uchinchisi issiq sovuqqa umuman ahamiyat berishmaydi. Qishni kunida uyni isitishimiz muammo bo'ladi.
yozgi kunida sovutishimiz juda ham qiyin bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, uyimizni xudo xohlasa kecha 1,5 kunda tomini yopib chiqib ketishdilar. Xohlasanglar, kim Andijon vodiyda bo'lsa, mana shu uylarimizni kelib ko'rishinglar mumkin va zakaz qilsanglar ham bo'laveradi. Mana shularni ko'rib turibsizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.